Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Qani teleekran qarshisiga yaqinroq kelinglar. Yaxshilab joylashib o'tirib oldingizmi? Yashang aziz o'g'il-qizlarim. Bugun kun davomida aqlli, yaxshi bola bo'lib yurdingizmi? Ha, yurdik. Barakalla. Agar har kuni oyjoningiz, adajoningiz bu joningizning aytganlarini vaqtida qilib, odobli bola bo'lib yursangiz, kelajakda albatta eng saodatli insonga aylanasizlar. Ayniqsa har bir bola bolaligidan ertak eshitib katta bo'lishi shart. O'zida insonparvarlik, vatanparvarlik, do'stga sadoqat, qahramonlik, jasorat ko'rsatish, mehr-oqibatli bo'lish kabilarni ulug'lovchi, zulm va zo'ravonlikni qoralovchi ertak, hikoya va rivoyatlarni eshitish, o'qish bolada ana shu fazilatlarni shakllantirishga xizmat qiladi. Bola o'zi sezmagan holda ertakdagi yaxshi qahramonlarning xislatlarini o'zlashtiradi. Yomoniga o'xshamaslikka harakat qiladi. To'g'rimi aziz bolajonlar? Ha, to'g'ri. Barakalla, yashanglar. Ertaklar siz aziz bolajonlarda hayotga muhabbat uyg'otadi. Kelajakka umid ko'zi bilan qarashga, yaxshi turmush, farovon hayot uchun kurashishga chaqiradi. Adolat tantana qilishiga ishontiradi. Shunday ekan, ota-onalar farzandiga tez-tez ertak aytib bersa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Shu bois, siz aziz bolajonlar, OKMK TV telekanali orqali efirga uzatilayotgan buvijonim ertaklarini ko'rib boring. Chunki bolaligida ertak, rivoyat etishga odatlangan bolalar ulg'aygach kitobga mehr qo'yishadi. Bo'sh vaqtlarida foydasiz mashg'ulotlardan o'zini tiyib, buni o'rniga o'qish, o'rganishga intilishadi. Chunki ertaklar har bir bolani albatta yaxshilikka yetaklaydi. Aziz bolajonlar, bugun men sizlar uchun ajoyib bir ertak aytib beraman. Bu ertagim hamisha aziz sanaluvchi non haqida. Bilasizmi bolajonlar, mana shu bitta nonning shu darajada biz iste'mol qiladigan nonga aylanishi uchun qanchadan qancha mashaqqat to'kiladi. Bobo dehqonlarimiz erta bahorda yer chopadi. Bug'doy sepadi. Uni sug'oradi. Keyin bug'doylar g'arq pishib, donlar bo'liq bo'lgach, uni o'rishga kirishadi. Bug'doy boshoqlarini tegirmonlarda yanchib, uni oppoq un holiga aylantirishadi. Oppoq undan xamir qorigan nonvoylarimiz erta tongdan tandirga o't qalab, mana shunday shirmoy non, tandir non, sedana non, buxonka non, xullas bir so'z bilan aytganda, biz sevib yeydigan mana shunday nonlar dunyoga keladi. Non aziz, uning ushog'i undan-da aziz. Shu bois non ushoqlarini uvol qilmay, terib, bir chekkaga olib qo'ysak, qushlar, parrandayu darrandalar rahmat aytib, o'sha ushoqlarni yeyishadi. Nima qilishimiz kerak ekan aziz bolajonlarim biz? Nonni ushog'ini terib, bir chekkaga olib qo'yishimiz kerak ekan. Barakalla azizlarim. Men hozir sizlarga mana shu non haqida bir ertak aytib beraman. Sizlar diqqat bilan tinglang. Albatta tinglaymiz. U holda teleekran qarshida o'tirgan bolajonlar ham teleekranga yaqinroq kelib, butun vujudlari bilan ertak tinglashsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Kelinglar bolalar, qani ertagimizni diqqat bilan tinglaymiz. Bor ekanda yo'q ekan, och ekanda to'q ekan, bo'ri bakovul ekan, tulki yasovul ekan, qarg'a qaqimchi ekan, chumchuq chaqimchi ekan. Juda qadim zamonda, olis bir o'lkada bir chol bo'lgan ekan. Uning 3 o'g'li va 1 oti bor ekan. Cholning oti har yili bitta toychoq tug'ar ekan, ammo toychoq darhol yo'qolib qolar ekan. Uni kimdir o'g'irlab ketar ekan.
şu toychoqlarni katta qilib, sotib, mana shu 3 o'g'ilni uylayman deb niyat qilgan cholni hech ham niyati amalga oshmas ekan. 3 o'g'li otani huzuriga kelibdi-da, otasiga otajon, sira ham xafa bo'lmang, biz bu yildan boshlab otimiz toychoq tug'adigan vaqtida biz uni qorovullab turamiz deyshadi. Ota farzandlariga mayli bolalarim deb oxfotha beradi. Katta o'g'il ona otni qo'riqlash maqsadida navbatchilikda turadi-yu, ammo tongga yaqin uxlab qoladi. Tursa toychoq yo'q. Toychoqni kimdir o'g'irlab ketgan bo'ladi. Bu holatdan jahli chiqqan ota kelgusi yili ana shu ot bolalayotganda ikkinchi o'g'lini navbatchilikka qo'yadi. Bu o'g'il ham tongga yaqin uxlab qoladi. Yana toychoqni o'g'irlab ketishadi. 3-yinchi yili ota 3-yinchi o'g'liga qattiq tayinlaydi. Kenja o'g'il qo'yniga 2 ta nonni solib oladi-yu, ana shu ona otni qo'riqlab o'tiradi. Tongga yaqin uni ham juda ham uyqusi keladi. O'sha vaqtda qo'yniga solib olgan nondan bo'lib yeydi va uyqusi ochiladi. Bezovta bo'layotgan otga ham nondan bir burda beradi. Toychoq dunyoga keladi. Shu paytda tepadan bir qora sharpa kelib, toychoqni ko'tarib olib chiqib ketayotganda, kenja o'g'il toychoqni oyoqlariga mahkam yopishib, ana shu sharpa bilan birga uchib, bir katta adirlikka tushishadi. Adirni bir yoni yonar tog', bir yoni bog'uroq, bir tomoni qallin o'rmonzor, bir tomoni esa oppoq qor bilan qoplangan kenglik ekan. Toychoqni o'g'irlab ketgan maxluq Kenja Botirga qarab, "Bu yerdan yo'qol. Bu toychoq meniki" deydi. Kenja o'g'il esa, "Yo'q. Men otamga va'da berganman. Toychoqsiz hech qayerga ketmayman" desa, maxluq, "U holda men bilan jang qil" deydi. Xullas, kenja o'g'il maxluq bilan jang qiladi. Uyqusi kelib, holdan toyib, charchagan vaqtida ana shu nonni bir bo'lagini og'ziga solib, charchoqlarini yozib, yana maxluq bilan olishadi. Ular 3 kechayu 3 kunduz olishib, nonning kuchi bilan kenja o'g'il maxluqni yengadi va uni yonayotgan tog' tomonga qarab otib yuboradi. Yonayotgan tog' tomondan maxluq qaytib chiqib, kenja o'g'ilga ta'zim qilib, "Meni o'zingga xizmatkor qilib ol" deydi. "Hamma o'g'irlagan toychoqlarni beraman" deydi. Ana shu o'g'irlagan hamma toychoqlar yillar davomida ko'payib, katta ot bo'lib ketgan ekan. Bir uyum otni olib, yangi tug'ilgan toychoqni olib, maxluqni xizmatkor qilib olib, kenja o'g'il otani huzuriga boradi. Bor voqeani otaga aytib beradi. Ota kenja o'g'ilni jasoratidan xursand bo'lib, katta o'g'illariga undan ibrat olishni aytadi. Ikkita aka ham ukasini shunaqa pahlavonligidan g'ururlanishadi. Ular bir uyum otni qishloqdagi kambag'al, og'ir ahvolda yashayotgan hamqishloqlariga berishadi. Ana shu hamqishloqlar otaga ham, kenja o'g'ilga ham minnatdorchilik bildirishadi va butun qishloq farovon yashab, ana shu qishloqqa kenja o'g'il bosh bo'ladi. Ota esa 3 o'g'liga aqlli, dono, chiroyli qizlarni kelin qilib olib berishadi. Shunday qilib ular murod maqsadlariga yetishadi. Ko'rdingizmi bolajonlar? Ahillik va inoqlikda, nonni asrab avaylashda hikmat ko'p. Nonning azizligi haqida juda ko'p rivoyatlar, afsonalar ham bor. Keling, ana shunday afsonalardan birini sizni jajji do'stingiz Murtozxondan eshitamiz. Murtozxon, navbat senga o'g'lim. Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugun men sizlarga non hamroq afsonasini aytib beraman. Bir kuni 2 kishi uzoq safarga otlanishibdi.
Yol juda olis ekan. Odam yursa oyog'i, qush esa qanot kiyadigan biyobalardan o'tar ekan. Ulardan biri boy ekan. O'zi bilan bir xalta oltin olibdi. İkinci kişi ise kambag'al ekan. O'zi bilan bir xalta qotgan non olibdi. Shunda boy kambag'al sherigini ustidan qilibdi. Quruq non bilan olis yurtda tarakchilik qilib bo'larmikan? Masalan, oltin olish kerak. Oltin. Ha! Ham yurtda qizildi. Istagan narsangni sotib olishing mumkin debdi. Kambag'al sherigi indamabdi. Ikkovlari safarga otlanishibdi. Yo'l yuribdi. Yo'l yursa ham mo'l yuribdi. İnsan zatı yaşamaydı. Zahra çöllerden ötüp, nihayet çarşıptı. Dem alış ucun, tarak sayısı götürüştü. Altından başka hiç nesi yok. Boy, non sarışka uyalıptı. Cim rahmi kepti. O'zining nonidan bir burda sindirib beribdi. Ikkalasi baham ko'rib, o'z manzillariga yetib olishibdi. Oltinga ishonib, nonni mensimagan odam ajolatda qolibdi. Ota-bobolarimizning non hamroq hikmatini hech unutmaslikni tushunib yetibdi. Shuning uchun nonni to'yib, avvallab qo'yishimiz kerak. Aziz bolajonlar, shu bilan bugungi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. Oqshom ham cho'kdi. Shu bois, qo'llaringizni, og'izlaringizni yaxshilab yuvib, oppoq, yumshoq o'rningizga yotib, miriqib uxlang. Axir, ertaga sizlarni buyuk ishlar kutayapti. Xayr, aziz bolajonlar, barchangizga xayrli oqshom.